O'zim bilan o'zim jang qildim, psixologik jang. U agar o'zimni yuta olmaganimda, men jangni ham yuta olmardim. Bilasiz, yaqinga qizidan ayrildi. Shu uchun unga ham og'ir bo'ldi Shahramga. Ikki qizim meni ko'rib turibdi. Bu yutuqni qizimga bag'ishlayman degan narsalar bu menimcha kim ko'rgan bo'lsa hammani yig'iladi. I promise I want to be world champion, you know. I love it here. You made her that promise. Jangni qoldirish qanaqadir bir fikri keldimi sizga? Fikr bor edi. U yigit kishining boshiga nima tushadi hech kim bilmaydi. Qanaqa sizga sinovlar keladi. Alloh har kimni har qanaqa sinaydi-da. Biron kishini boshiga tushmasimidaqa juda ham qiyin bo'ldi bu dafa. Har dalildan ham juda ham qiyin bo'ldi. Balki men o'zim bu narsani yenga olmasdim. Agar bilsangiz menman degan shu Mike Tyson ham Men hech qachon nokaut qilaman deb ringga chiqmayman. Men avvalambor katta tog'dan o'tdi deb o'ylayman. Chunki bu narsa har kimga emas, hamma buni butun dunyo bildi. bu narsa bizani kuchli qiladi-ku, lekin cho'ktirmaydi bizani maqsadimizni. Assalomu alaykum. E'tiboringiz Markazda Intervyu TV Live kanali hamda Feruz Muhammad. Biz Toshkent xalqaro aeroportidamiz. Ayni daqiqalarda chempion Shahram G'iyosov o'zining 17-jangini o'tkazib, Amerikadan Toshkent shahriga kelmoqda. Bir qarashda doimiy ssenariy, ya'ni Shahram G'iyosov 17-jangini o'tkazdi va 17-g'alabasini qo'lga kiritdi. Lekin ushbu jangdan 3 haftacha oldin Shahram G'iyosovning 2 yashar qizalog'i olamdan o'tgan edi. Og'ir hayot zarbasini o'tkazib yuborgan chempionning navbatdagi jangi ko'pchilikni o'yga toldirgan edi. Lekin G'iyosov uddaladi va ringdagi ushbu so'zlari ko'pchilikni yig'lata oldi. I promise her. I promise I want to be world champion, you know. I love it here. You made her that promise. Now you, Shakram, of course, you're next in line. Biz chempion Shahram G'iyosovni o'ta muhim g'alaba bilan tabriklagani tong sahardan Toshkent xalqaro aeroportiga kelganmiz. Qiziqarli reportaj va intervyular qilishga harakat qilamiz. Bu harakatlarimizni qo'llab-quvvatlab, yangi kanalimizga like bosib, izohlar orqali buni bizga bildirib qolishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang, biz boshladik. Avvalambor tabriklayman. Xayrli bo'lsin, davomli bo'lsin. Mudom bo'laversin shunaqa g'alabalar, xudo xolasa. Bu safargi jang nimalari bilan yodingizda qoldi? Birinchi sizlarni ham tabriklayman g'alaba bilan. Bu jang odatdagidan boshqacha bo'ldi. O'zlaringiz bilasizlar, bizga qayg'uli fojia bo'ldi. Shahramning qissasi dunyodan o'tdi. Shu uchun u uchun ham biz uchun ham juda ham qiyin bo'ldi. Tayyorgarlik vaqtida endi men shuni ko'p o'yladim. Qanday bo'ladi, baribir odam o'zi yo'q qissasi dunyodan o'tgan edi. Bu qayg'uni o'zim qanday aytishni bilmagan edim. Chunki tayyorgarlikka ketgan edi-da. Shu uchun bizga bu juda ham qiyin bo'ldi bu g'alaba. Endi tayyorgarlik jarayoni ham qiyin bo'ldi-da bizda. Men shuni ko'p o'yladimki, qanday bo'ladi, qanday ringga chiqadi bu deb shunga ko'p o'yladik biz. Xudo o'zini qo'lga tutib, tayyorgarlikni yaxshi qilib, Xudo xohlasa yaxshi g'alabalar qilib bizani xursand qildi. Bu jangi qizimga va'da beraman, shu g'alaba qilaman deb qizi uchun edi shu bola. Xudo shu niyatlarga erishdi. G'alabani qo'lga kiritib, nasib etsa bir qadam bu yoqqa qoldi oltin kamarlarga. Xudo xohlasa
nasib O'zbekistonimizga oltin kamarlarni olib kelish nasib qilgan, olib kelaman deb va'da bergan. Menimcha Shahram akaga bu safar oilani yordami, madadi, ruhiy qo'llovi har safargidan ham ko'proq kerak bo'ldi. Shu paytda qanaqa maslahatlar berdingiz? Balkim jangni bu safar to'xtatib turish kerakligi haqida gapirgandirsiz. O'zi ko'pchilik endi hammada qanaqadir ruhiy bosim bo'ldi. Nima bo'lar ekan bu safar? Chunki ringdagi zarbalar o'z yo'liga hayot zarbasi bo'lib ham bunaqa zarba hech kim ko'tara olmaydi-da misol uchun. Va orada 3 haftacha vaqt bor edi, yo'q edi. Siz qanaqa maslahatlar berdingiz shu jangdan oldin? Jangdan oldin biz har kuni endi gaplashib turardik. Endi bu defa aytdim, juda ham boshqacha edi. Men o'zim dalda berib, endi o'g'lim endi shunday bo'lib qoldi. Men aytdim, nima qilamiz bu o'yinni? Chiqmaysanmi deb biz unaqa qildik. Keyin o'zi aytdi, dada, men endi shu qizim uchun chiqishim kerak, qizim uchun men g'alaba qozonishim kerak. Shuncha biz kilomizda endi bu yo'g'ini to'xtatmaymiz. Endi har kun dalda berib turdik, o'g'lim qayerda o'ylama, shunday bo'lib qoldi deb. Xudoga shukr, o'zini qo'lga olib, bu irodasi mustahkam bola, birinchidan bunaqa narsalarni chuqur o'ylab qiladi-da. Shuning uchun men o'ylayman, har kun onasi ham, biz ham gaplashib turdik, qo'llab-quvvatladik. Xudoga shukr, hammasi yaxshi o'tdi. Endi bu narsa men o'zi yurakdan ayta olmayman. Bu biron kishi uchun oson narsa emas-da. Timoli qizi dunyodan o'tdi. Men shu uchun ko'p o'yladim-da. Nima bo'ladi? Endi ringda u yoqda biron kishi men yutqazaman deb chiqmaydi. Timoli bunga bunaqa vaziyat bo'lgan, psixologik udar bo'lgan, men shunga ko'p o'yladim-da. Xudoga shukr, hammasi yaxshi bo'ldi. Endi biron kishini boshiga tushmasin bunaqa juda ham qiyin bo'ldi bu defa. Har darajada ham juda ham qiyin bo'ldi. Xudo o'tib qoldi shundan-da. Endi chunki o'zi aytdiki, men qizim uchun chiqib g'alaba qozonaman dedi. Nima bo'lsam qizim uchun g'alaba qozonaman deb shular endi yordam berdi deb o'ylayman-da. O'zi ko'zdan ringdan keyin o'zini ushlay olmadi. Kam ular savol berganga yig'lab gapirib bordi-da. Bunaqa men bu marta ko'rmagan edim. Allohga shukr, hammasi yaxshi bo'ldi. Hammasi g'alaba qozongan. O'zi janglarni ko'ra olasizmi Shahram akani? Men har bir bo'yinni jangini ko'rib, bo'ydan oldin o'zim ham, chunki men o'zim ham bokschi bo'lganman. O'zim tushlaman, endi onasi ko'ra olmaydi. Onasi ko'chada yuradi, duo qilib. Men har bo'ydan oldin gapirib, bilaman endi qanday taktikasi qanaqa, yana o'zim maslahatlarimni berib, o'zim biladigan maslahatlarni berib, o'zim har doim kuzatib o'tiraman oxirigacha. Qiyin bo'lsam endi baribir endi men как bokschilik bor, shuning uchun men ko'raman har bo'yini. O'zimning maslahatlarimni berib.
Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Va alaykum Tabriklaymiz g'alaba bilan. Rahmat katta. Sizga avvalambor chuqur hamdardligimizni bildirmoqchi edik. Rahmat. Bilamiz, bu noxush xabarni siz tayyorgarlikni o'rtasida eshitib qoldingiz, lekin shunga qaramasdan jangni to'xtatmadingiz va tayyorgarlikni davom ettirdingiz. Bu ham alohida ana shu hurmatga sazovor bo'ldi ko'pchilikni. Shu to'g'ri, maqsad qo'yganmiz, bayroqni baland ko'taramiz deb, kameralarni olamiz deb. Qizimga ham men buni va'da berganman, jahon chempionlik kamarini olib kelaman deb. O'sha uchun men qaytganim bilan hech narsa o'zgarmadi. Yana 3-4 kun vaqt ketardi, bo'ldi. Lekin o'sha kunning o'zida go'dakchalarni qabrga qo'yish kerak. Men ulgurmardim bu narsaga, u yoqdan uchib kelishga. O'sha uchun maqsadlar sari yana oldinga borib va bu narsa bu g'alabamni qizimga bag'ishlashga qaror qilib, yana Amerika Qo'shma Shtatlariga o'sha yoqdan Rossiyadan uchib ketib janglarni o'tkazdik. Raqib tanlashda o'zimiz tanlaganimiz yo'q. Nokautga uchramagan raqib argentinalik yaxshi sportchi edi. Buni DAZN telekanalining o'zi berdi. Bu narsani safarlikni bu bizga oxirgi atborishni edi va keyingi jang xudo xolasa jahon chempionligi jang kamari uchun jang bo'ladi. O'zi asli shu jangda bo'lish kerak edi, lekin ular Enis bilan Stanionis ikkita kamarni birgalikda объединённый qilish uchun ular urushdi va unga men ruxsat berdim. Endi xudo xolasa o'sha g'alaba qozonganimdan jang qilamiz, keyingi jang. Bu nokautingiz orqali siz mana shu o'z vazningizda reytingda 5 pog'ona tepaga ko'tarildingiz. Hozir siz 11-o'rindasiz. Ko'rdingizmi? Bokserga ko'ra. Katta reytingda to'g'ri, endi tepak 5 taga ko'tarildim, lekin WBA'da birinchi turga turgan bo'lsam, hozircha hozirdan biridaman va asosiy da'vogarlardan biri. Xudo xolasa keyingi jang men o'ylayman, o'sha hech kim qocha olmaydi va bu jang beriladi va kamarni O'zbekistonga olib kelamiz, xudo xolasa. Keyingi jang shu jahon chempionligi jangingiz qaysi davlatda bo'lishi? Men o'ylayman Amerikada yoki Londonda. Tayyorgarlikni Amerikada olib borasiz. Albatta. Tayyorgarliklarimiz yoki Amerikada yoki Rossiyada bo'ladi. Agar janglar Londonda bo'lsa, agar Londonda uchib borishimiz ham mumkin. Chunki keyingi raqibingizga da'vogarligi bo'lib turgan ikkita bokschi ham juda ham kuchli bular ham. Albatta, bu yuqori darajadagi sportchilar, demakki biz ham shu darajaga keldik. Bu yerga kuchsiz raqib yo'q. Hamma jahon chempionlar, hamma reytingda birinchi, ikkinchi o'rinda turganlar. Birinchi raundda o'sha chapga qo'lingiz bilan urgan zarbangizda raqib o'zidan muvozanatni yo'qotdi. O'sha birinchi raund o'zi tugatish niyatingiz bormi yoki o'zingiz saqladingizmi? Yo'q, saqlaganim yo'q. U bir qancha sekundlar, soniyalar yetmay qoldi. Bunga hammasi po plani ketdi, plan bo'yicha. Xudo xolasa, endi men hech qachon nokaut qilaman deb ringga chiqmayman. Men avvalambor boks qanaqa chiroyli sportligini ko'rsatish uchun, tezlik, udar qanaqa bo'lishini ko'rsatish uchun, boksning iskustvo darajasiga, san'at darajasiga ko'rsatishni xohlayman. Bu faqatgina urush, bir-birini urush emas, balki san'at darajasini ko'rsatishga har doim harakat qilaman va shu narsa uchun men ringga chiqaman. Promouterlarga ham shu yoqadi, uzoqroq, albatta, chiroyliroq jang. Barchaga ma'lumki, Shahram G'iyosov Cristiano Ronaldoning muxlisi. Ronaldo 1000-chi g'alabasidan keyin, Ronaldo 1000-chi golidan keyin futbol karyerasini tugatmoqchi. Shahram G'iyosov o'ziga nechta g'alabani maqsad qilib qo'ygan? Maqsadlar katta, hozircha yakunlash niyatim yo'q. Hamma kameralar o'rganimizdan keyin, absolyutni jahon chempioni bo'lgandan keyin o'ylab ko'rsam bo'ladi. Ungacha men qiladigan ishlar juda ko'p. Bayroqni butun dunyoga ko'rsatish niyatim bor va tepaga ko'tarish niyatim bor. Bu jangingizda jarohatlar oldingizmi? Keyin tayyorgarlikni qachon boshlaysiz? Hozirga 2 hafta menga dam berishdi jangdan keyin. 2 haftadan keyin yana trenirovkalarni boshlab, yana podgotovkani boshlab, keyingi jangga, keyingi raqibga qarshi tayyorgarlikni boshlaymiz. Yana bir bor aytib o'tmoqchi edim, dunyo nashrlarini kuzatdik, jahonga mashhur shu avval 100 yil bo'lgan nashrlar ham sifatida yozishdi va ko'pchilik sizni shu matonatingizga tan berishdi. Ko'pchilik sizga havas qilib, mana sportchi mana shunday bo'lish kerak, sportchini karyerasida hech narsa to'sqinlik qilmaydi deb sizni haqiqiy ana shu sportchi timsoli. Hammasiga alhamdulillah deyish kerak. Yigit kishining boshiga nima tushadi hech kim bilmaydi. Qanaqa sizga sinovlar keladi. Alloh har kimni har qanaqa
sinaydida. Sabr yetmaydigan sizga dard bermaydi, sizga qiyinchilik bermaydi. Bilar ekanki, bu narsani ko'tara olaman. Shu uchun shunaqa menga deb o'ylayman, sinov berdi. Hammasiga alhamdulillah. Yana oldinga intilib, Xudoga shukr qilib, yana mehnatlarimizni qilib, nima bersa shukr qilamiz. Boshqa ilojimiz yo'q. Omad keling. Jang oldi tayyorgarliklar ko'ngildagidek bo'ldimi va umuman jangni qoldirish qanaqadir bir fikri keldimi sizda? Fikr bor edi, rostini aytsam, meni qaytish niyatim bor edi O'zbekistonga, lekin otam menga telefon qilib, bo'lgan narsa bo'ldi. Biz o'zimiz bu yoqda hamma narsani hal qilamiz. Sen maqsading sari boryapsan, seni kelishing 3-4 kun vaqt ketadi yana. Hech narsaga baribir ulgurmaysan, lekin jangdan qolib ketasan. Yana pozitsiyangni berishi mumkin deb otam menga dalda berdi. O'sha uchun men o'ylayman, maqsadimiz sari ketyapmiz, ozgina qoldi. To'xtab qo'yish niyatimiz yo'q. Xudo xolasa, bu narsa bizani kuchli qiladi-ku, lekin cho'ktirmaydi bizani maqsadimizni. Xudo xolasa. Ha, tayyorgarliklar qay darajada ko'ngildagidek bo'ldi? Yaxshi bo'ldi. Hamma tayyorgarligimiz bizning Dog'istonda bo'lib o'tdi. 1,5 oy, 2 oy davomida va 2 hafta jangga 2 hafta qolganiga New York Qo'shma Shtatlariga uchib bordik. U yoqdan New Jerseyga, jang Atlantic City degan joyda va o'sha yerda aslovnoy podgotovkamiz men o'zim bilan o'zim jang qildim, psixologik jang. U agar o'zimni yuta olmaganimda men jangni ham yuta olmardim. Nimaki menga bir juda qattiq bu tegdi bu sinov. Bunaqa vaziyatda agar sportchi o'zini yenga olmasa, hech qachon raqibini yenga olmaydi. O'sha uchun O'zingizni yengishingizdagi kuch nimada edi? Allohga bo'lgan ishonchda va bergan taqdiriga bosh egishiga. Men hamma narsani qabul qila olaman dedim o'zimga. Agar qabul qilmasak, biz bu narsaga katta maqsadlar sari qadam qo'ya olmaymiz. Bergan hamma sinovga shukr qilib, qabul qilib, yana oldinga intilib, yana rahmat deyish kerak deb o'ylayman. Tan olish kerakki, raqibingiz ham kuchli edi. 12 daqiqalik jangda uni qaysi kuchli tomonlarini his qildingiz? Albatta, raqibim hali nokautga uchramagan raqib, 17 ta g'alaba qozongan va 2 tagina mag'lubiyat. Ular ham bo'lsa ham ochkolar hisobida. Men rostini aytsam, nokaut qilaman deb chiqmaganman. Men bizning planimiz bor edi. Jang taktikasi 1-raunddan 10-raundgacha qanaqa ishlash taktikamiz bor edi. O'sha taktika bo'yicha hamma ishimizni qildik, qo'limizdan kelganini qildik va raqib dostoyni turib berdi. Ham juda ko'p udarlar urdim. O'shanda ham turib, yana oxirigacha kurashdi. Nomiga chiqqani yo'qda, bo'ldi, urushdan pulimni olay deb chiqqani yo'q. U ham harakat qilib, men ham birinchi o'rinlarga chiqay deb chiqadi-da bunaqa soperniklar. Ushbu jangga yondashuv boshqacha edi. Sababi o'sha marhum qizchangizga g'alaba qozonish haqida va'da bergandingiz. Aynan ringda ichki kechirmalaringizdan nimalar o'tdi? Emotsiya nol edi, emotsiya yo'q. Bunaqa payt emotsiyalarni o'chirib qo'yasiz. Agar siz professional bunga yondashmasangiz agar, bu narsa sizni sindirib qo'yishi mumkin. O'sha uchun men emotsional tomonlarni, yuragini va psixologik hamma narsani o'zimga blok qo'ydim. Hech narsani eshitmadim va hech narsani ko'rmadim, faqat raqibimni ko'rdim xolos, bo'ldi. Keyin jangdan keyin bu haqida savol berishganida keyin men ko'z yoshlarimni tuta olmadim o'shanda. Markaziy jang tomosha qildingizmi? Markaziy jangni tomosha qildim albatta. Qanaqa kamchiliklar bo'ldi? Enis juda ham kuchli boksyor, juda ham aqlli, juda ham tezkor, juda ham zarbasi kuchli. Biz ham anoylardan emas, biz ham shunday yurganimiz yo'q. 20 yil ichida bu sportning ichida maqsadim bor, farqi yo'q menga kim raqib. Kamar kimda, shu bilan jang qilib, kamarni xudo xolasa O'zbekistonga olib kelaman. Bojxonadagi hamkasblaringizni daldasini hech his qildingizmi? Har doim ularman bilan. Bojxona Xudoga shukr, ular har doim menga dalda berib kelishadi va o'sha yerda bo'lgan paytim ham SMS yozib turishadi. Hatto generalimiz ham bizga SMS yozib, biz sen bilan Xudo xolasa g'alaba seniki bo'ladi.
bayrog'ini baland ko'tarasan deb menda bo'ydan oldin yozdilar va albatta bu narsa menga kuch beradi. Men his etaman, biza bilan prezidentimiz, biza bilan bizning xalqimiz, sizlarning duolaringiz, ota-onamizning duolari, hamma narsa, bu narsa menga kuch beradi. O'sha uchun men bu narsaga, o'sha uchun men orqaga qadab qo'ymayman. Har doim oldinga intilaman. Shu uchun maqsadlar sari har doim oldinga boramiz. Rahmat kelganlaringiz uchun. Salomat bo'ling. Oxirgi yana bitta savolim bor edi. Oxirgi savol lekin aka. Raqibingiz sizdagi ushbu holatni avvaldan bari bilgan bo'lsa kerak. Hurmat qila oldimi yoki foydalanishga harakat qildimi? Men rostini aytsam bilmayman. Biz raqiblar, biz bir-birimizga har doim hurmat ko'rsatamiz. Biz ringda dushmanmiz, ringda biz bir-birimizga qarshi harakat qilamiz. Ringdan keyin har doim bir-birimizga hurmat ko'rsatib, salomlashib, minnatdorchilik bildiramiz. Nimaiki bu sport, bu do'stlik. Sport bu sog'lik, bu sport bu birlashtiradi. Butun davlatlarni birlashtiradi, insonlarni birlashtiradi, millatlarni birlashtiradi. O'sha uchun men o'ylayman bu narsa foyda bermaydi. Rahmat savol uchun. Sog' bo'linglar. Bayroqlarni baland ko'tarib turamiz. Orqadagilar ham. Bayroqlarni baland ko'taramiz. Menga bitta qarab beramiz, iltimos. Ketdi. Olyapman, ketdi. Yana bitta. Bu yoqqa qaraymiz, menga bitta, 1, 2, 3. Mana. Zo'r. Rahmat. Endi ochig'i ham ustoz o'laroq uzoq yillar shu sohadagi inson sifatida Shahram G'iyosovning haqiqiy holatini, haqiqiy ruhiy, haqiqiy jismoniy holatini biladigan va unga har taraflama to'g'ri baho bera oladigan insonsizda. Bu safar Shahram G'iyosovga qay darajada qiyin bo'ldi? Endi avvalambor tabriklayman buni. Juda ham katta tog'dan o'tdi deb o'ylayman. Chunki bu narsa har kimga emas, hamma buni butun dunyo bildi. O'z farzandidan ayrilganini. Shu kundan boshlab biz ota-onalari bilan men aloqada bo'ldim. Aloqada bo'lganda ular o'zini usholmasdan shunday qilib turgan edi. Keyin hech xavotir olmanglar, hammasi yaxshi bo'ladi deb Shahram bilan gaplashib turdik va unga har doim poddeshka qilib turdik. Chunki uni qo'llab-quvvatlab turdik. Hamma murabbiylar, jamoamiz bilan qo'llab-quvvatladik. Bu narsani juda ham yengish qiyin. Chunki odam o'zingiz bilasiz, farzandini yo'qotish yoki bitta farzand endi hammaga oson tuyular. Balki men o'zim bu narsani yenga olmasdim. Agar bilsangiz, menman degan shu Mike Tyson ham murabbiy o'tganda bu holatni yengib o'ta olmagan. Lekin shu narsani tayyorlab, shu narsani o'z oldiga maqsad qilgan Shahram shundan o'tdi. Men o'ylaymanki, vatanimizga, yurtimizga shu yutuqni olib keldi va o'ylaymanki, oldida turgan shu kamarlarni qo'lga kiritib, undan ham vatanimizni, yurtdoshlarimizni xursand qiladi. Mana endi Alloh beribdi, Alloh olibdi. Xudo xolasa o'ylaymanki, yana farzandlar berib, farzandlari u farzandini o'rnini bosadi. Shu dilida turib ko'rgan bo'lsangiz ringda Allohga qarab aytdiki, qizim meni ko'rib turibdi. Bu yutuqni qizimga bag'ishlayman degan narsalar bu menimcha kim ko'rgan bo'lsa hammani yig'latdi. Juda ham yig'latib va bu qo'llab-quvvatlanadi. Ko'rganimizdan keyin yana ayolim bilan uni onalari o'rtoq, shuning uchun qo'ng'iroq qildik. Qo'ng'iroq qilganimizda ular ham yana shu hammani yig'latdi bu deb. Chunki baribir ular ham oilaviy ko'rishgan. O'ylaymanki, buni Alloh ko'rib turibdi. O'ylayman, Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi oldinda, hali yosh. Juda ham ko'p farzandlar beradi. Eng nima deydi haligi ota-onalar boshqalarga hech kim oilasiga bunaqa bermasin. O'ylayman, hammasi yaxshi bo'ladi va hammasi oldinda. Hech qachon bo'lmasin-u, lekin baribir mana vaziyat shunaqa ekanki, bo'ldi va nima bo'lganda ham ringdan qaytmadilar, ya'ni ringga chiqdilar. Boshqa shogirdlaringiz ham hayotida shunaqa bir sinovli damlar bo'lganmi va shu sinovli damlarda ringga chiqishga to'g'ri kelganmi boshqa shogirdlaringiz? Yo'q, bu birinchisi bo'lgan, chunki bunaqa narsa bo'lmagan. Endi boshqa narsalar bo'lgan, lekin bunaqa holat yoki ota-onasini hammasi umri uzoq bo'lsin yoki biron yaqini bunaqa narsa mana 11 yildan beri O'zbekiston terma jamoasida bo'lsam, bunaqa holat birinchi marta bo'lishidi. O'zi aynan dunyo sport
boks yulduzlarida ham bunaqa holatlar aynan oilaviy qanaqadir judolik vaqtida ringga ko'tarish bo'lmagan ekan. Endi men qidirib ko'rdim, topa olmadim, balkim bo'lgandir. Va ayni shu vaqtda o'zi ringga chiqib, xudo ko'rsatmasin, yutqizilganda ikki karra zarba bo'lmasmidi bu? Qay darajada shu ringga chiqish to'g'ri qaror deb bildingiz? Chunki bu to'g'ri shunaqa bo'lardi. Endi sportchida endi boshqa tomonni ham o'ylashimiz kerak-da. Masalan, odam bitta narsaga tayyorgarlik ko'rgandan keyin odamni shu tanasi shu narsaga tayyor bo'ladi. U narsani keyinchalik mana sportchilarimizda agar musobaqa yo'q bo'ladigan bo'lsa, u narsani chiqarib yuborish kerak. U narsani faqat o'sha katta ringda chiqarish mumkin. U narsani faqat katta ringda chiqarish mumkin. Shunaqa narsalar bo'lganki, men anaqamda, tajribamda, masalan, ringga chiqqanda, masalan, Rioda chiqqanda sal yutkazilayotgan paytida shu seni raqibing, mana shu seni o'zingni yaxshi ko'rgan qizing yoki yaxshi ko'rgan o'zingni onang, siningni yoki bittasini bu so'kkan. Shuni so'kkanda sen qanaqa qilib bunga zarba bera olasan degan bir nima deydi haligi ruhiy gaplar bo'lganda ular kuchiga 2 barobar kuch qo'shilgan. Tushunyapsizmi? O'shaning uchun aytamanki, balkim Shahramga shu narsa bir 2 barobar oldiga qo'yilgan maqsadiga 2 barobar shu qizim uchun, oilam uchun, vatanim uchun degan narsa tuyg'u. Bu faqat odamni o'zida haligi vatan tuyg'usi, vijdoni qattiq, vijdoni bor odamdagina bu narsa ring paytida uyg'onadi. Shu narsani qilaman deb. Shu narsani to'g'ri qo'ydi Shahram. Biz uzoqda bo'ldik, mana albatta shu narsani yengib o'tdi. Men bundan juda ham xursandman va shu shogirdimizni men yana bir bor tabriklayman. O'ylaymanki, hali ko'p yillar O'zbekistonimizni, vatanimizni, shu yurtdoshlarimizni juda ham katta xursand qiladi deb o'ylayman. Avvalambor assalomu alaykum. G'alabalar muborak bo'lsin, davomli bo'lsin, xayrli bo'lsin. Bu safargi jang haqida taassurotlaringiz, ko'ngildan nimalar o'tdi? Hozirgi kechirmalar qanaqa? Bu jangi boshqalardan nisbatan og'irroq bo'ldi. Bilasiz, yaqinga qizidan ayrildi. Shu uchun bunga ham og'ir bo'ldi Shahramga. Bu yomon farzand o'g'il. Bu ringga chiqish ham o'zi bo'lmaydi. Qizini uylab. Men bilmagandim buni yutishini. Allohga shukr, Allohni duolar bilan, qizini duosi bilan o'g'lim bo'y oldi. Jangni ko'ra oldingizmi? Yo'q. Men jangni ko'ra olmayman biror marta, lekin shu safar o'ylagandim qanday chiqishini o'ylagandim, ko'raman deb o'shanga ham ko'ra olmagandim. Yo'q, Xudoga shukr, Allohga shukr. Hammasi yaxshilikka bo'ldi. Otamning maslahatlari jangni to'xtatmasligimga sabab bo'ldi. O'zi qaytish fikri ham bo'ldi dedilar. Aynan qanaqa maslahatlar bergandingiz? Men aytaman, o'g'lim, bu hammasi Allohdan. Alloh o'zi beruvchi, o'zi oluvchi. Shu uchun sen endi nima deyman? Zerikma, kuchukning bo'lgan ish bo'ldi masalan. Endi sana maqsadlaring endi sen o'zi qizing uchun ham endi chiqishing kerak. Nafaqat endi o'zing qizing uchun ham ringga chiqib yutishing kerak. Shuni har kun shu gapni aytib o'tirdim. Bo'lmasa o'ziga fikri bor edi, kelmoqchi ham bo'ldi. Matn o'g'limiz kelsin, bera o'zimiz bor, hammasini biz o'zimiz qaraymiz. Inson shuncha mehnat qilsan, necha yildan beri sen maqsading oltin kamarni O'zbekistonga olib kelish. Endi maqsadingdan qaytma o'g'lim. Sen nabarot endi qizing uchun yanada kuchli bo'l bacham. Qizingga endi va'da berib yurarding sen, men chempion bo'laman deb. Endi shu va'dangdan chiq bacham deb har kun shuni dalda berib turardim. Shuni deyman, shu uchun dalda bo'lish dalda bo'ldi. O'z aslida sizlarni ko'rsam shu gapni aytaman deb niyat qilgan edim. Shahram G'iyosov nafaqat professional bokschi, balkim juda ham bir yaxshi tarbiya ko'rgan, kamtarin, juda yaxshi, juda samimiy inson. Bu hammasi sizlarning tarbiyalaringiz avvalambor. Sizlarga kattakon rahmat, umrlaringiz uzun bo'lsin. Har doim o'sha hamma kommentariyada ham buni alohida e'tirof qiladi. Sizlarga kattakon rahmat, umrlaringiz uzun bo'lsin ilohim, jonlaringiz omon bo'lsin. Shunday farzandni voyaga keltirib tarbiya berganlar uchun kattakon rahmat.
sizlarga ham rahmat. Rahmat, kattakon. salomat bo'ling. Har doim shunday hamma bo'ylarini, hamma shu naqalar sizlar olib borasizlar, ommaga hammani yorqin qilib berasizlar. Ishlaringizga omad, sizlarga Xudo kuch-quvvat bersin. Yo'q, bundan keyin ham faqat ishlaringiz Xudo kuch-quvvat bersin, omad bersin. Rahmat. Assalomu alaykum. Sorry, I was Yur, o'tdi, meni mashinamga chiqib olaveramiz. Ay, tamam. Ana rahmat joylashmasdan-ku. O'zimizniki-ku. Yuringlar. Hadi bak, oyağını koyasın. Bu kaptan mı şimdi diyor ismini tutamamışsın. Ay, şu sakla bakıyor. Ay, şahramdagi. Nereden ötürsün? Mazmashdan u yoqda ketdilar ular. Ilon bet ne bor shunday, ha? Ne bor?